2 kundan beri O'zbekistonda yangi chiqqan qaror mavzusi aylanib yotibdi. Man вообще bu qaroringlarga, ya'ni manga o'xshagan judayam ko'p fuqarolar bo'lsa kerak, judayam qarshiman. Ya'ni bu qarorni chiqarishdan oldin yetti o'lchab bitta kessanglar bo'lmaydimi? Osonmi o'tirib olib qarorlarni chiqarish? Bu qonunni chiqarayotgan hokimlar, oldin o'ylanglar, oldin surishtiringlar. Hamma shaharda sizlarni vataninglarga dokument beryaptimi, bermayaptimi, oldin shunga qaranglarda, keyin chiqaraveringlar qaroringlarni. Hozir nima to'g'risida aytayotganimni aytaman. O'zbekistonda, O'zbekiston fuqarolari qaysidir davlatda nima, deport bo'lsa, o'shanga 2 yil O'zbekistondan chiqolmaydigan anaqa muzlatib qo'yarmish pasportini, qizil pasportini или pasport berilmas ekan. Ya'ni buni chiqarishdan oldinchi, qo'l qo'yishdan oldin, qaror chiqarishdan oldin bundoq o'ylaydi: hey, mani qancha fuqaroyim bor, chet elda yashaydi, chet elda istiqomat qiladi, chet elda ishlaydi, lekin o'sha chet el dokument beryaptida, o'zbek fuqarolarida bermayapti ko'plarga dokument. И ular o'sha davomida, o'sha yil davomida, oy davomida qochoq bo'lib qolishyapti, без документ qolishyapti va majbur mamlakatga, Toshkentga, ya'ni O'zbekistonga ketishga majbur qolishyapti. Sizlar yana bu qaroringlarni, manimcha, bir отказ qilib yubormasanglar bo'lmaydi. Xalq bitta ko'tariladida, endi вообще yomon bo'ladi. Har qayerdan, chet eldan turib olib hech kim gapirayotgani yo'q, xudoga shukur, dokumentlarim joyida, lekin dokumenti yo'q inson juda juda ko'p, yoshi kattasi ham, qari ham, chaqalog'i ham judayam ko'p. O'zbekistonga borgandan keyin 2 yil kutib o'tiradimi? Sizlar boqasizlarmi ularni? Davlat boqib o'tiradimi o'sha 2 yil davomida? Mundoq chiqarishdan oldin biza 2 yil bermaymiz pasport, lekin man boqib o'tiraman deb bitta bundoq hokim chiqsin хотя бы. Sal uyalinglar bundoq qonun, qaror chiqarishdan oldin. Chet elda hamma o'zidan o'zi shaq etib o'ynagani ketayotgani yo'q. Masalan, Turkiyada hozir hamma dokument topshiryapti, kelyapti O'zbekistonidan, давно уже bir yil bo'lyapti, hamma kutib o'tiribdi, kerak bo'lsa, nima sharti bo'lsa qilyapti, lekin hech kimga bermayapti dokument. Shuncha keldim, okey, pulimni chiqarib olay, ishlaydi deb, ishlayman deb qolishyapti, lekin shu bilan qochoq bo'lib qolishyapti. Militsiya bitta to'xtatyaptida, deportatsiya qilyapti. Sizlar o'tga borib urganini ustiga tepgan qilib, paq etib ularni olib qo'yinglarda, chiqarmanglar chet elga. Voy, nima, yashashga ruxsat beringlar, ey. Вообще noroziman shaxsan man, nomimdan вообще noroziman. Qani, norozi borlar chiqarsin video, kerak bo'lsa chiqsin tepaga norozi. Ya'ni bu buni so'radinglarmi? Xalq degan bitta bundoq yuragi urib turgan xalq borda, bundoq so'ranglar, anketa tuzinglar, да или нет degan. Oldin eshitinglar xalqni, keyin qaroringlar.